Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshisizmi? O'sha yuyapsizmi? Qancha bo'ldi o'rganingizga aka, Jak X2 ni? 6 oymi bo'ldi aka? 6 oy. Necha ming yurib qo'ydingiz? 17 mingmi yurdim aka? Ko'rsak bo'ladimi aka, realni? Biz avtosalondan aka. Ming bor o'zi biz avtosalondan hozir shunaqa otib olib yuribmiz-da. Ko'raylik. 17 ming bashli. 17 ming yuribdi. Moshada qanaqadir kamchiliklar yoki bir plyus taraflarni ko'rdingizmi, yo'qmi aka? Kamchilik. Shu tagrinchasini aytmasa ataygor. Agranchani endi bu siz o'ylagan holda zavodimiz qilgan. 100 ga agrachanimi? Shunaqa. O'sha 100 dan oshmayapti, moshina. Uni prashka qilib bemalol pasaymaydimi? Endi gapirsak bo'ladi. Faqat hozircha kamchilik ko'rganingiz yo'q. Mashinangiz 17 ming yurib qo'ydi. Shunaqami? Qanaqadir usulit qildingizmi orqalarini? Usulit. Yo'q, faqat tent qildik bo'ldi. Tent, ha? Ko'chada bunaqa. Xo'p, qo'g'irsangiz o'zimizda ham servisimiz bor edi aka. O'zimizda qo'ydirsangiz ham bo'lardi. Gaz qo'yganmisiz? Propan qo'ygan. Propan, ha? Kretsiyaga, tablet. Kretsiyalik bir dona. Necha ming yuryapti? Joyiga tushgan. Dalniga 350 yuryapti-da. Kretsiya bilan, ha? Shahar ichi 330 shunaqa. Necha tonna yuk ortyapsiz? 3,5 tonna ortdim-da, Sirdaryoga tashib keldim. 3,5 tonna. Hech qanaqa qiynalish unaqa bo'lgan yo'qmi? Yo'q, qanaqadir sezdingizmi bir hozir sizlar uchun? Bo'lmadi aka. Taklif qilasizmi qolgan mijozlarimizga? Men bo'ladi, oson, taklif qilamiz. Akajon, sizga rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, aka.